Payg'ambarimiz aytadilar: "Akrimun nisa." Ayollarga ikrom ko'rsatinglar. Fa vallohi ma akramahunna illa karim. Allohga qasam, ayollarga faqat karim inson ikrom ko'rsatadi. Va ma ahanahunna illa la'in. Faqat pastkash, razil insongina ayollarni xor qiladi. Ayolingiz, juftingiz, turmush o'rtog'ingiz sizga yaxshi yomon kuningizda sizga bir sherik bo'lgan, boringizda yo'g'ingizda sabr qilib yoningizda turgan, sizni yumshoq muomalangizga eng haqli odam mana shu ayolingiz bo'ladi. Ayollar qovurg'adan yaralgan. Qovurg'ani eng qiyshiq qismi uni yuqori tarafi. Agar tuzataman desang sindirib olasan, agar tek qo'ysang qiyshig'icha turaveradi. Ayollarga yaxshi muomala qilinglar, deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Masalan, insof bilan aytadigan bo'lsangiz, o'zingizni qo'yib ko'ring-da ayol o'rniga. Sizga qanaqa muomala qilishlarini xohlardingiz?